Navbatdagi ishtirokchimiz Farg'ona viloyatidan va farg'onalik muxlislar ekran qarshisiga yaqinroq keling. Sababi sahnada Laylo xonim Xalilova. Konsert shunaqangi ruhiyatni o'zgartiryapti, boshda emotsiyaga ko'tarib, keyin sokin, keyin kayfiyat shunaqa konsertni o'tirganday bo'ldi. Qancha muhabbatingizni esladingizmi deyman. Hali keyin gaplashamiz bu haqda. U bilmayman. Lawahna ba. Akidra ga. وبيني با لو اهنا با اكيد راقا ولو بيني وبينه بلا وصدعيني في كل مكان وصدعيني في كل مكان ekran qarshisidagi do'stlarimizga ham bir yuragi yetib bordi menimcha bu qo'shiq.